Men Mahkuma Shog'marova Umida Sirojiddin qizi 2001-yil 25-fevralda Toshkent viloyati Parkent tumanida tug'ilganman. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qism A bandi bilan 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum etildim. Ozodlikdan mahrum bo'lgan paytim yoshim 23 edi. Hozir yoshim 25 da. Ozodlikda yurgan paytim hech qanaqa kasb-korni egallamaganman. Faqat o'rta maktabni tugatganman. Hozirda jazo muddatimni o'tash paytida deyarli 3-4 ta kasbni egalladim. Hech qanaqa to'xtab qolmadim. Hayotga hali ham intilishim bor. Shu kasbdan ichida mana sartaroshlikni o'rganyapman. Biz koloniyamiz tomonidan sartaroshxona ochib berilgan. Bu yerda ustozim har doim bizga o'rgatib boradilar. Ustozim David va Lyudmila. Bular menga har doim ko'makdosh. Har kuni birga biz deyarli sartaroshlik o'quv kursida bizga o'qituvchi o'rgatib boradilar. Soch kesishni, ukladka qilishni o'rgandim bu yerda. Men Mahkuma Davidova Lyudmila Rahimovnaman. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi bilan 5-qism bilan 11 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum etilganman. 2023-yil ozodlikdan mahrum etildim. U payt talaba edim. Milliy universitetda geologiya fakultetini 3-bosqich talabasi edim. Endi hozir bundan oldin o'qishga kirishimdan oldin salonda ishlaganman. Kollejim ham sartaroshlik bo'lgan. Qiziqardim bu sohaga rosa. 3 yil davomida salonda ishlab borganman. 1 yil davomida soch kesish bo'yicha yo'nalishda ishlagan bo'lsam, keyin 2 yil davomida tirnoq bilan kiprikda ishlaganman. O'zimga yoqadi bu kasb, ham qiziqaman rosa. Ayollarni yana ham go'zal qilishni yoqtiraman baribir. Hozirgi paytda 15 ta o'quvchim bor. 2 ta smen qilib qo'yganmiz. Xonamiz sal kichkinaroq bo'lganiga, lekin davlatimiz mana sharoit yaratib berdi. Shunda ham Xudoga shukr. 2 ta smen qilib qo'yganmiz. Birinchi smenda 7 ta o'quvchim chiqadi, ikkinchi smenda obeddan keyin yana 7 tasi chiqadi. Endi qizlarni vaqtiga qarab, ular ham kimdir aktiv, kimdir boshqa kursga qatnashadi, kimdir maktab o'quvchilari. Umidaxon 19-yanvardan beri mana shu guruhimda borlar. Lekin rosa qiziquvchan, soch qilishlarni полностью kesishlarigacha o'rgatganman bularga. Endi biza prям современный strижkalar qilmaymiz-ku, lekin soch tekislash, cho'lka kesish, kaskad и kare kabi soch turmaklarni kesa olamiz. Mumkin bizga bu narsa. Men bu qilgan ishimni, jinoyatimni bilmasdan qildimmi, uni tushunib yetdim. Eng muhimi xatolarimni, odamlarga, davlatga bergan ziyonimni, zararimni tushunib yetdim. Bu muassasaga kelganimga 1 yil bo'ldi. Bu 1 yil mobaynida men bu yerda deyarli 2 ta 3 ta kasb egalladim. Hozir sartaroshlik kursida o'qiyapman. Umidaxon hozir endi o'quv kursimiz boshlanganda Umidaxon soch o'rashlarni bilmasdilar. To'g'ri, ukladka qilishlarini bilardilar, lekin prichoskalarga ega emasdilar. Bilmasdilar umuman. Endi hozir уже soch o'rashlarni ham chiroyli qilib mana o'rgandilar. Boshqa chirog'ini ham o'rab ko'rsating Umidaxon. Xo'p, prichoskalarni ham bemalol qilyaptilar, lekin soch kesishlarga hali 1 haftacha bor. Yana ozgina o'rgansalar уже bo'ldi. Tayyor spetsialist bu ham soch turmaklash bo'yicha. Albatta beriladi. Уже bu oy xudo xohlasa bizning kursimiz tugaydi. O'quv kursimiz. Umidaxonga ham sertifikat beriladi. Ajrating sochlarni. Qanday ajratamiz? Mana shu yerdan ajrating sochlarni. Qoshlar. Shunday qilib. Shuni tushunib yetdimki, men ko'chaga chiqsam ham qaysidir kasbni, qaysidir ilmni men o'rgana olmayman. Menda tafakkur, fikr, kuch, g'ayrat bor ekan. O'zim kashf qildim bu yerda. Bundan tashqari xodimlarimiz ham bizga ko'p ko'mak berishadi. Madaniy ma'rifiy tadbirlarga qatnashib turamiz. Yaqinda ham Zakovat intellektual o'yini bo'ldi. Bizning jamoamiz g'olib bo'ldi. Shunda ham tushunib yetdimki, butun jamoam menga imini ishonch bildiryapti. Xodimlar menga ishonch bildiryapti.
o'zimda bor hunarni qizlarga o'rgatmoqchiman. Ularda ham nimadir bo'lsin, vaqti bekor o'tmasin deb ko'chaga chiqib, o'sha qo'lida tayyor kasb hunar bo'ladi-da, kasb hunarga ega bo'ladi. Ham biza davlat tomonidan bizga sertifikat beriladi. Oxirida mana kurslarimizni bitirganimizda boshliqlarimiz tomonidan imtihon o'tkaziladi o'quvchilarimizga nisbatan. Shu qizlarimiz keyin sertifikat olib, o'sha ko'chada bemalol bu yo'nalishda salon ochib, bemalol kreditga olib, hamma narsani ish faoliyatini dalsha yurg'izsa bo'ladi. Yaqinda prezidentimiz tomonidan yangi qaror qabul qilinibdi. Buni katta 8-martga yaqin e'lon qilishdi bizga. Ya'ni aynan qamoqda o'tirgan ayollarga universitetga kirib, oliy ma'lumotli bo'lish imkoni berilibdi. To'g'risi bundan men juda xursand bo'ldim. Ozodlikda yurgan paytim bunaqa imkon menda ko'p edi. O'qisam bo'lardi. Yaxshi kasb egallasam bo'lardi. O'zim yengiltalik qildim. O'zim e'tiborsizlik qildim. Hayotga qiziqishim bo'lmadi. Yengil pul topish maqsadida, oson pul topish maqsadida qing'ir-qiyshiq yo'llarga kirdim. Insonlarga zarar berdim. Davlatga zarar berdim. Eng asosiysi oilamga zarar berdim. Universitetga topshirish niyatidaman. Kirib shu yerda ozodlikka chiqsam ham davom ettirsam bo'ladi buni. Chiqib davlatga, jamiyatga, insonlarga, oilamga kerakli bo'lgan inson bo'lmoqchiman. Men hozirgi qani menga deymang, bitta katta mikrofon berishsa-da, o'sha mikrofonda gapirayotgan gapimni butun dunyodagi yoshlar eshitsa-da, men 23 yoshimda qildim bu jinoyatimni. Hozir 25 yoshga to'ldim. Deyarli 2 yil umrim qazon bo'ldi deymanmi, nimadir bo'ldi-da, men tushunib yetdim xatolarimni. Qani menga mikrofon berishsa-yu, men qilgan xatolarni sizlar qilmanglar. To'g'ri yo'lga o'tinglar, kitob o'qinglar, kasb o'rganinglar. Umr bir marta berilar ekan, yoshlik bir marta berilar ekan. Qizlik iffati, bokiralik, kelinchaklik davri, hamma narsa bir marta beriladigan imkon ekan. Umr bir marta berilar ekan. Men qaysidir ma'noda to'g'ri yurdimmi, noto'g'ri yurdimmi? O'ylab shu yerda tafakkur qilyapman. 25 yil umrim meni bekorga o'tibdi. Koloniyamiz tomonidan juda ko'p sharoitga berilmoqda bizga, imенно mahkumalarga nisbatan. Xo'p, men o'zimni qiziqishim haligacha borligi uchun, men o'zim biladigan narsamni boshqa qizlarni ham vaqti bu yerda bekor o'tmasin deb, ular ham qaysidir hunarni, kasbni o'rganishsin deb iltimos qildim, to'g'ri boshliqlarga o'zim. Keyin menga imkon berishdi. Mana Xudoga shukr o'rgatyapman. O'zimda bor bilimni qizlarga bermoqchiman. Chunki ularning ham yosh umri o'tyapti bu yerda. Shu yoqqa keldim. Xodimlar, mana ustozim, yonim-verimdagi mahkumalar, yana ko'chadan psixologlar keladi bizga. Madaniy tadbirlarda suhbatlar olib borishadi, yo'l yo'riq berishadi. Men bu yo'l yo'riqlardan to'g'ri foydalandim. Yaqinda jazo muddatim tugaydi. Kolonkaga chiqarishadi bizani manzil koloniyasida. Endi u yoq ochiq bo'ladi, lekin xodimlar nazorati ostida bo'lamiz. Ishlaymiz. Xudo xolasa u yoqda turib men o'qimoqchiman universitetda. Ozodlikka chiqqandan keyin qaysi kasb egallasam, shu kasb bo'yicha ketmoqchiman. Endi xato qilmayman. Endi tushunib yetdim men. Faqat oldinga. Shu yo'lda kitob o'qigan paytim mashhur shayximiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf gaplarini o'qidim. O'zbek ayoli yana bitta Imom Buxoriyni tarbiyalay oladi. Chunki uni qanaqa tarbiya qilishni o'rgangan, bilgan, o'sha biladi. Men ozodlikka chiqsam, xudo xolasa oila quraman, ko'p farzandlar ko'raman, xudo xolasa niyatim shu. Eng muhimi ularni boqib, katta qilib, kiyim-kechak kiydirish hammani qo'ldan keladi. Ko'chadagi insonlar ham qila oladi, lekin farzandga birinchi o'rinda tarbiya berish kerak ekan. Unga ota-onalik mehrini berish kerak ekan. Unga hayot faqat chiroyli tomonni emas, yomon tomonni ham ko'rsatish kerak ekan. Halol bilan haromni farqini o'rgatish kerak ekan. Men farzand ko'rsam, jamiyatga kerakli inson qilib tarbiyalayman. Men bu yil prezidentimiz tomonidan berilgan imkoniyatdan foydalangan holatda O'zbekiston Milliy universitetiga topshirmoqchiman, tarix fakultetiga. Chunki men juda qiziqaman tarixga. Shu yerda o'tirib ham rosa ko'p tarix kitoblarini o'qib chiqdim. Inson o'zini tarixini bilmasdan turib, kelajak ko'ra olmas ekan. Shu universitetga kiraman. U yerni bitirgandan keyin
to'g'risi maktabda o'qituvchi bo'lmoqchiman. Hamma narsa maktabdan boshlanadi. Oilada, yoshligimdan sog'lom oilada katta bo'lganman. Shu esimni tanib, katta qiz bo'lganimda oilaviy mojarolar sabab, ota-onam bilan kelishmaganligim sabab oilamizda juda katta ajralish paydo bo'ldi. Adam qishloqda qoldi, Parkentda. Biz Toshkentga opalarim, singlim bilan ko'chib keldik. To'g'ri yashadik. Bir yomon birovlarga ziyon yetkazmadik. Keyin opalarim turmushga chiqib ketgandan keyin oilada moddiy ta'minotda muammosi paydo bo'ldi. Opalarim turmushga chiqsin, hamma narsa meni bo'ynimda ekan deb o'yladimda, oson pul topishga kirib ketdim. Haqiqiy o'zbek ayoli birinchi o'rinda farosatli bo'lish kerak, halol bo'lish kerak, ozodalikni joyiga qo'yish kerak. Birinchi o'rinda farzandlariga, turmush o'rtog'iga, oila a'zolariga sodiq, sadoqatli, mehribon bo'lish kerak. Men shu yerda o'tirgan vaqtimda shu narsalarni kitoblardan o'qib, hayotda ko'rib, shu yonimda rosa yaxshi ayollar bor. O'zimni onamdan kelib chiqqan holatda shunaqa tushunaman, ayol kishi shunaqa bo'lish kerak ekan, u kuchli ekan. Ona degan zot, ayol degan zot o'zi kuchli ekan. Men o'zimni ham kuchliligimni bildim. Insondan vaqt kelsa hamma ketar ekan. Qo'polroq bo'lsa ham opa-singil, hamma o'z-o'zi bilan bo'lib ketar ekan, hamma. Lekin dunyoda faqatgina ota-ona siz bilan qolar ekan. Ota-onangizga sizni mingta odam butun dunyo yomonlamaydimi? Ota-onangiz uchun siz faqat yaxshi farzand bo'lib qolaverar ekansiz. Aytsam oyim xafa bo'lib qolmasalar, men adamni juda sog'indim. Hozir 3 yil bo'ldi. Men ularni ko'rmayapman. Ko'rganimga уже 3 yil bo'ldi. Hozir rasmlari ham yo'q. O'zi bilmayman, lekin rosa ko'p xat yozdim. Javob yo'q. Уже boshqa oila qurgan deb eshitdim oyimdan. Qayoqda bo'lsalar ham faqat tinch bo'lsalar, sog'lom bo'lsalar bo'ldi. Bolajonimni sog'indim, onajonimni juda ham sog'indim. Boshqa hech kimimiz ham yo'q bu yerda. Opacham bor, lekin opacham ham men bilan bu yerda birga. Meni podельнигim Davidova Kristina Rahimovna, lekin u o'zi xudo xolisi bu yil ketadi kolonkaga. Juda xursandman u uchun. Onamga yordam bo'ladi. Bolamga xolasi qaytadi hech bo'lmasa. Hayotimdagi eng katta qilgan xatolarimdan biri shu jinoyat qilganim bo'ldi. Ya'ni o'zim bilmagan holatda kimlarnidir gapiga ishonib bir insonga tuhmat qilib qo'ydim. O'zim tushunmagan holatda qildim bu ishni. Balki soddaligim sabab bo'lgandir. Balki ichimdagi qandaydir negativ fikrlarim paydo bo'lganligi uchun shu ishni qilgandirman. Bu jinoyatim yigitlar bilan, erkak kishilar bilan bog'liq bo'lganligi uchun yana bitta fikr bo'ladiki, menda erkak kishiga nisbatan ichimda adamdan xafa bo'lganligim uchunmi, uni bilmayman, lekin ichimda qandaydir nafrat bor edi. O'zimcha qildim hamma narsani. Tushunmasdan, bilmasdan qildim. Hozir tushunib yetdimki, 5 qo'l barobar emas ekan, hamma bir xil emas ekan. Bitta odam yomon bo'lsa, hammasi yomon bo'lib ketdi deyish kerak emas ekan. Xatolarimdan men hech qachon ota-onamni ayblamayman. Faqat o'zimni ayblayman. Chunki meni opalarim, biz 5 ta farzandmiz. 5 ta farzanddan 4 ta opa-singlim hech qanaqa menga o'xshab noto'g'ri ish qilmadi, noto'g'ri yo'lga yurmadi. Nimaga aynanman? Chunki 4 bechalamizga bir xil tarbiya bergan ota-onam. Bir xil muhitda, sog'lom oilada katta bo'ldik. Ota-onam yaxshi insonlar edi. Meni o'zimda bo'ldi hamma ayb. Ishonuvchanligim, nafsimga qul bo'lganim bo'ldi. Men shu o'rinda ota-onamdan ham kechirim so'rayman. Ayniqsa adamdan kechirim so'rayman. Faqat kechirim so'rayman.
mani quchoqlashimga imkon bo'lsa hamma narsamni berishga tayyor edim. O'zi hech narsam yo'q. Bu vujudimdan boshqa hech narsa yo'q menda. Bir marta quchoqlab, "Adam, mendan rozimisiz?" deyishim uchun hamma narsamni butun umrim bergan bo'lardim. Juda kech anglab yetdim. Buni oldinroq anglab yetishim kerak edi. Adam 5 ta qiz bo'lgan bo'lsa, hech qachon sizlar qiz bo'lasizlar demagan. Doim to'g'ri halol yashashni o'rgatgan. Bog'imiz bo'lardi. To'g'risi ketmon chopib, mol boqib, qo'y boqib katta bo'lganmiz. Hech bizani harom yedirmadi ota-onam. Bilmayman, men nima uchun shunaqa bo'ldim. Ayb faqat o'zimda. Turmush o'rtog'im bilan ajrashganman, lekin hozir bolamdan xabar olib turibdilar. Imkon berilsa, albatta biz qaytib jinoyat ham qilmaymiz, xato ham qilmaymiz. Chunki 3 yil juda ham kichkina vaqt emasdi. O'ylab ko'rish uchun va xulosa chiqarishimiz uchun yetarli vaqt o'tdi. 6 yoshli o'g'il, ismi Samir. Oxirgi bor qachon ko'rdingiz? 31-yanvar kuni длительныйga kelishuvdi. O'shanda ham yig'ladi bolam. Bolam meni eshitadi deb o'ylaydi. Bu yoqqa kelib, xuddi onam olib keladilar, xuddi biz opacham bilan eshitamiz, xolasi bilan aytadi, "Ona, baribir bu dunyoni pulini topa olmaysiz, bo'ldi, yetadi, yig'ishtiring ishingizni, uyga qayting" deb. Rosa mazamizni qochirib ketdi ish qilib. Ozgina qoldi, ozgina sabr qilib tursang, chiqqanimdan keyin katta mashina olib beraman deb aldingman. Men kechirim so'rayman odamdan. Onamdan ham. Onam hozir 51 yoshdalar. Qani baribir yoshi o'tgan sari davlenalari oshadi. Bu sovuq bor, issiq bor. Mana 20 oydan beri hech bir oyni qoldirmadi. Bir oyda bir marta uchrashuv bo'lsa, dachka bandrol bo'ladi. Hech ham qoldirmadi, keldilar. Yaqinda ham bo'ldi, mana endi zona qismim tugadi. Jazo muddatim bu yoqdagi. Mazir koloniyasiga chiqaman, yaqinda sud bo'ladi, ketaman. Kelmang desam ham, nima uchun kelmasligim kerak? Sen meni bolamsan-ku deyaptilar. Sen menga keraksan deyaptilar. Ular bilan gaplashib bo'ldim. Keyin bu yoqda yig'ilish bo'lib qoldi. Yig'ilishda o'tiribmiz. Prezidentimizni yangi qarorlarini, gapirib bergan gaplarini aytib berishdi. Aytibdilarki, farzandlarim debdilar bizani. Ham ota-onamga kerak ekanman, ham prezidentimizga, davlatga kerak ekanman. Nima uchun men shunaqa bo'ldim? Men sog'lomman. Meni ikkita ko'zim ko'ryapti, oyoq qo'lim yuryapti. Tilim zabonim bor. Fikrim, tafakkurim bor. Nima uchun men noto'g'ri yo'ldan yurdim, to'g'ri yo'ldan yurmadim? Ana endi ozodlikka chiqaman, faqat to'g'ri yo'ldan. Insonlarga yaxshilik qilishni maqsad qildim. Bu dunyoda hamma narsa, bu tanamiz, hamma narsamiz qolib ketar ekan, yiqqan pul davlatimiz ham faqatgina bitta narsa, yaxshiligimiz qolar ekan. Abdulhamid Cho'lpon bor, Abdulla Qodiriy bor. Ular o'zlari o'ldi, tuhmatdan qamaldi. Tuhmatdan otib o'ldirildi, lekin ularni yozgan asari hali ham tirik. Xuddi o'sha asarni o'qisang, ularni tirikdek his qilamiz. Men ham bu olamga keldimmi? Qolgan qancha umrim qolganini bilmayman, lekin qolgan umrimni faqat yaxshilikka, mana o'tganimdan keyin odamlar meni yaxshi deb eslashlari uchun harakat qilaman. Davlatimizdan men kechirim so'rayman. Mana shunaqa imkoniyat berishdi. To'g'ri, biz bu yoqda qamoqda biza sharoit yaxshidir, ovqat yaxshidir. Issiq, yozda muzdek, qishda issiq, lekin sog'inch bor. Eng asosiy azob men uchun bo'ldi, vijdon azobi bo'ldi. Adamga, otamga, onamga, opa-singillarimga, mendan jabr ko'rgan insonlarga shularni o'ylab menda vijdon azobi bor. Nima uchun menga shunaqa tanani, shunaqa sog'lom aqlni berdiki, men bundan to'g'ri foydalanmadim. Hammasidan, barchalardan men kechirim so'rayman. Yana bitta narsani televizorda ko'rdik.
shu nogiron insonlarni hayotini olishibdi. Ularga davlat tomonidan mukofotlar berilibdi. Shuni ko'ryapman-da, nima uchun men shu narsani qilmadim? Men sog'lomman-ku. Qarab, bu shunaqa bo'lib turib, nogiron bo'lib turib shu narsalarni qilibdi. Men jamiyatga foydasi tegyapti. Prezidentimiz o'zlari qo'l berib ular bilan ko'rishyapti, quchoqlayaptilar. Men juda xursand bo'lib ketdim. Yana bitta narsa bor, menda hali imkon bor. Bu imkoniyatlardan ko'chada foydalanganimizda to'g'ri qilgan jinoyatimizdan juda ham afsusdamiz hammamiz, nafaqat men va Umidaxon va boshqa qizlar, ayollar, opa-singillar hammamiz. Chunki ko'chada bu imkoniyatlarni qadriga yetmaganmiz. Davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyatlarga, shart-sharoitlarga umuman ko'nmaganmiz. Hamma narsa bizga kam bo'lib tuyulgan. Endi hozir bu yerda o'tirib 21-sonli jazoni ijro etish koloniyasida bo'lib turib, to'g'ri juda ko'p narsani qadriga yetyapmiz. Ota-onamizni, bola-chaqalarimizni, o'zimni ham farzandim bor. Hozir qamalayotgan paytda bolam hali 3 ga to'lmagan edi. Endi hozir bu yil Xudo xohlasa maktabga chiqadi. Juda afsusdaman, chunki bolamni eng zo'r paytida yonida emasman. Va qo'limdan hech narsa kelmayapti. Hech qanaqa yordam. Juda qiyin. Hozir bolamga onam qaryaptilar, adam oldingi yil olamdan o'tdilar. Qaniydi men ham yonlarida bo'lib shu oxirgi paytlari shu jonlarini uzilayotganida yonlarida bo'lganimda rosa afsusdaman. Ko'rolmadim ularni. Qamalganimdan beri, qamalganimga 3 yil bo'lyapti. Yana 3,5 yil zona qismim bor. Keyin 2,5 yil koloniya poseleniyada bo'lishim kerak. Jazoimni o'tashim kerak oxirgacha. Qilgan jinoyatimdan juda pushaymondaman. Chiqqanimdan keyin Xudo xohlasa, agar bu yerda ham iloji bo'lsa, o'qishimni davom etardim. Xudo xohlasa, mana prezidentimiz sharoit yaratib beryaptilar. Shu sharoitga harakat qilib, intilib shu o'qishimni davom etmoqchiman. Rahbarlarning yoniga borib suhbatlashib, albatta davom etardim, chunki o'zimning kasbim o'zimga yoqadi. Ham geologiya kasb juda qiziq fan. Va qolgan sharoitlar uchun ham prezidentimizga katta rahmat. Koloniya rahbariyatimizga ham katta rahmat. Ko'chalarda o'zimizdan o'zimiz hech narsaga erisha olmaymiz baribir. Bu yerda vaqtimiz bekor o'tmasin deb hamma bizani o'ylab sharoitlar qilib berishyapti. Yana o'sha oldingi hayotim qaytib kelganda jinoyat qilmasdim. Tushunib yetdim. Ko'p narsani qadriga yetishni boshladik. Endi men hayotimning yangi sahifasini ochaman. Bu eski sahifa yopiladi. 25 yillik sahifa yopiladi. Yangidan hayot boshlayman. Yangi hayot, ikkinchi imkoniyatdan foydalanaman. O'qiyman, izlanaman, kasb o'rganaman. Oila quraman. Jamiyatda eng katta jamiyat, eng katta davlat o'zi bitta oilada. Oila quraman. Farzandli bo'laman. Kasb egallayman. Shuni bilgan narsalarimni boshqalarga ham o'rgataman. Bizga yaratilayotgan imkoniyatlar uchun, aynan yoshlar uchun berayotgan imkoniyatlar uchun prezidentimizga rahmat aytaman. Bu imkoniyatdan foydalanamiz. Bizga berayotgan bu imkoniyatlarni, bu sharoitlarni biz oqlaymiz. Chiqqanimizdan keyin shu bergan imkonlarni samarasini ko'rsatamiz. Yaxshi inson bo'lamiz, Xudo xolasa. Afsusdaman. Hayot biz uchun to'xtab qolgandek bu yerda.
Nisa. Yana niyatlaysiz? Xudo xohlasa shu ko'chaga chiqib, ozodlikka chiqib, institutlarni bitirib, tadbirkor bo'lmoqchiman va davlatimiz yordam beradi degan umiddaman, chunki shuncha sinovli kunlar boshimizdan o'tdi va juda ko'p kasblarni men ham o'rgandim bu yerda. Ingliz tiliga qatnashdim, turk tiliga qatnashdim. Sharoitlar yaxshi, yomon emas. Lekin baribir shu hamma sharoitlardan, o'rgangan narsalarimdan, o'rgangan kasblarimdan, hammasidan foydalanib, ko'chada albatta o'zimni yo'limni topib ketishga juda harakat qilaman. Boshqa qaytib xato qilmaslikka.